Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Xo'p, bugun qo'ldan kelgancha sizlarga videorolik tayyorlab boramiz terek ko'chatlari haqida. Albatta qo'llab-quvvatlab turasizlar. 2026-yil 13 fevral, hafta kuniga juma. Hammalarning kun xayrli va barakatli bo'lsin. Aziz do'stlar, sizlarga eng arzon narxda terek ko'chatlarini videosini qo'yib boramiz. Xo'p, atrofdagi shovqinlarga ahamiyat bermaymiz, xudo xohlasa chiroyli video tayyorlab ko'rsatishga harakat qilamiz. Dehqon akalarimizda 1000 so'mdan 3000 so'mga to'g'ri terek ko'chatlari, свежий, garantiyali hammasi bor. Cheklanmagan muddat bemalol aloqaga chiqaverasiz, aziz do'stlar. Xo'p, boshladik bo'lmasam narx navolar bilan tanishtirishdi. Bu terek ko'chatlarimiz O'zbekiston sort ko'k terek. Bo'yi 2 metrlar atrofida, odam bo'yi terek, 1000 so'mdan qo'lga tegish qilib berishadi do'stlar. Mana ko'rishlari mumkin. Birinchi qo'l, xudo xohlasa, dehqonchilik birinchi qo'l qilib, chiroyli qilib berishadi. Qo'ldan kelgancha sizlarga tanishtirib boramiz albatta. Qo'llab-quvvatlab, layklarni bosib, do'stlarga jo'natib qo'yasizlar, do'stlar. Sizlar uchun harakatdamiz. Videolar yangi-yangi, xudo xohlasa, bundan buyon tayyorlab boramiz. Xo'p. Dehqon akalarimiz terek ko'chatlarni, xo'p, yirikroqlaridan qidirganlar uchun mana ko'rishlari mumkin, bu tomonda bo'yi 3-3,5 metrlar atrofida, bu tomonda nomerlari mana. Ko'k terek O'zbekiston sort 1 yoshlik navqiron terek ko'chatlar 2000 so'mdan qilib berishar ekan akalarimizni, kelaverasizlar, свежий, yangi. Ishonchli, tez bo'ladiganidan, xudo xohlasa. Xo'p. Bu tomonda mana xaridorlar ham kelgan, xudo xohlasa. Sotuv avjida. Bu tomonda mana ko'rishlari mumkin, bo'yi 2-2,5 metr, 3 metrlar atrofida, xudo xohlasa, mana ko'rishlari mumkin. 3 metrlar atrofida 1,5 ming so'mdan, xudo xohlasa, оптом narxlarda qilib berishadi. Pastda nomerlarni qoldiramiz, aloqaga chiqinglar, bog'laninglar, xudo xohlasa. Dastlabki xizmatlari ham bor, albatta kelishilgan holatda mana ko'rishlari mumkin. Bo'yi 3, 2,5, 3 metrlar atrofida. Свежий terek ko'chatlar. Xo'p, bu tomonda yirikroq 4 metrlar atrofida terek ko'chatlarimiz 1 yoshlik ko'k terek O'zbekiston sort. Ishonchli, garantiyalik, narxlari 2,5 ming so'mdan qilib berishar ekan. Оптом narxlarda qo'lga tegish, mana ko'rishlari mumkin. Qo'ldan kelgancha sizlar uchun yoritib boryapmiz. Xo'p, bu tomonda 1 yasharlik ko'k terek O'zbekiston sortlarini yirigidan, zo'ridan qidirgan yurtdoshlarimiz bo'lsa, do'stlar bo'lsa, ko'rishlari mumkin. 4 metrlar, 4 metrdan yuqori bo'yi. 4-4,5 metr atrofida ko'rishlari mumkin. 3000 so'mdan terekni baquvvati zo'ri. Mana ko'rishlari mumkin. Bosh barmoqdan ham yo'g'on tereklar. Qo'ldan kelgancha harakatdamiz do'stlar. Manzillarimiz Farg'ona viloyati Quva tumani. Farg'ona, Andijon, Farg'ona yo'lda. Bu tomon Andijon, bu tomon Farg'ona. Ko'rishlari mumkin. Bu tomonda yo'lning narigi betida ham xudo xohlasa terek ko'chatlari bor. Bu tomon turgani 1200 so'mdan qilib berishadi, arzon narxlarda. Bu tomonni 1,5 ming so'mdan chiroyli qilib kelishtirib berishadi. Kelaverasizlar, aziz do'stlar. Videolarni xato kamchiliklar uchun albatta uzr so'rab qolamiz do'stlar. Sizlar uchun harakatdamiz mana bu tomonda, xudo xohlasa, savdolar avjida kelaverasizlar.